Tirikchiligi ko'chada bo'lganlarga yaxshi yangilik. Endi bemalol, cho'chimay, xavotir olmay o'z mashinangizda taksichilik qilishingiz, yo'l-yo'lakay yo'lovchi olib ketishingiz mumkin. 1-sentyabrdan mashinada yo'lovchi tashish faoliyati o'zini o'zi band qilish hisoblanadi. Yo'lovchilarni yengil avtotransport vositalarida tashish faoliyati bilan shug'ullanadigan o'zini o'zi band qilgan shaxslar, ya'ni taksichilar, 1 yilda 1 marta transport vositasini texnik ko'rikdan o'tkazishi shart. Bunda bazaviy hisoblash miqdorining 1 baravarini to'lab litsenziya olsangiz kifoya. Sizga litsenziya berishda ko'rsatilgan davlat xizmatlari uchun haq olinmaydi. Avtomobil egalariga yana bir yaxshi xabar. 2022 yil 1-sentyabrdan avtomototransportni boshqarish uchun ishonchnomalarni yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali, ya'ni may.gov.uz orqali rasmiylashtirish yo'lga qo'yiladi. Elektron ishonchnomani notarial tasdiqlash talab etilmaydi va yo'l patrul xizmati xodimi tomonidan u elektron tarzda tekshiriladi. Yaxshi xabarlar davom etadi. Endi siz mashinangizni har yili texnik ko'rikdan o'tkazishga majbur emassiz. 1-sentyabrdan boshlab jismoniy shaxslarga tegishli ishlab chiqarilganiga 10 yilgacha bo'lgan yengil avtomototransportlar texnik ko'rikdan ixtiyoriy ravishda o'tkaziladi. Mashinangiz soz holatda bo'lsa ham texnik ko'rikka borishingiz shart, aks holda qonun buzgan bo'lasiz degan gaplar endi o'tmishda qoldi. Faqat avtomobilingizga shikast yetsa yo biror qurilmasi ishlamay qolsa, texnik ko'rikdan o'tkazib qo'yish joiz baribir. Ishlab chiqarilganiga 11 yildan 14 yilgacha bo'lgan yengil avtomototransportlar 2 yilda 1 marta, ishlab chiqarilganiga 15 yil va undan ortiq bo'lgan yengil avtomototransportlar 1 yilda 1 marta texnik ko'rikdan o'tkaziladi. Tijorat asosida yo'lovchi tashiydigan avtomobillar bundan mustasno. Haydovchilarga birmuncha yengilliklar, to'g'ri emasmi? Azizlar, huquqlaringizni biling, erinmay talab qiling. Siz bilan gaplashayotgan har kim agar huquqiy savodxonligingizni ko'rsa, muomalasi albatta o'zgaradi. Oq yo'l.